Aslini olganda go'zallik hayotning har bir lahzasida. Daraxtlarning gullashida, barglar to'kilishida, quyoshning botishida, ayol va erkakning munosabatida, ona bilan bolaning o'rtasida. Lekin sizlarga bir sirni ochaymi? Eng asosiy go'zallik insonning qalbida. Bugungi ko'rsatuvimizda yana bir qalbni qafasdan olib chiqishga harakat qilamiz. Qafasdagi go'zallik. Assalomu alaykum. Biz boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli ekspertlar. Ruxsat bersangiz, studiyamizga bugungi qahramonimizni taklif qilamiz. Xol Mo'minova, Shohsana. Marhamat. Shohsana, assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Marhamat, o'z o'rningizni egallashingiz mumkin. Shohsana, bugungi ko'rsatuvimizga kelishingizdan maqsadni bilmoqchimiz. Maqsad o'zgarmoqchiman. Qanday o'zgarmoqchisiz? Tashqi, ichki? Ichki tomonlama va tashqi tomonlama. Demak, bu studiyaga yordam so'rab keldingiz va biz sizga yordam berishga harakat qilamiz. Lekin avvalo o'zingizni tarixingiz bilan bizni tanishtirib o'tsangiz. Men Surxondaryo viloyati Termiz tumanidanman. 28 yoshimga turmushga chiqqanman. Eng katta qiyinchiligim farzandim vafot etgani. O'sha menga rosa katta turtki bo'lganda. Farzandim grip bo'lib sudirga berib qoldi. O'shanda 2014-da edi. Qattiq qor yoqqandi. O'shandan oldin ham bansaga olib borganimda ham litina yozib bergandi. O'sha litinani olaman, olamiz deganimda mahallamiz doktori yo'q, bu dorilarni to'g'ri yozib beribdi. Bansaga yotqizinglar, bansaga yotqizsalar olib qolasizlar deganda erimga shunday deyapti, bansaga yotqizaylik deganimda erim, men viloyat hokimining mo'nimam, qayerdan pul topib beraman? Men pul topib bera olmayman, yotqiz olmayman. Bergan dorilarni ichirib turgani yaxshi bo'lib ketardi deganda o'sha dorilarni ichirib turgandim. Dorilar vaqtinchagada, vaqtincha ta'sir qilib turib, sudirga bergandan keyin o'zimni bilmay qolganmanda, nima qilishimni bilmay qolganman. Bolam 1 yosh 8 oylik edi. O'ynab kulib yotgandida, lekin issig'i bor edi. Dori ichirdim. Dori ichirganimdan keyin o'ynab televizor ko'rib, ila bappalar, ila aya, ila bappalar deb televizorga kulib qarab yotgan joyida men uylarni shipirib oldimda, keyin pechka yoqdim. Pechka yoqqandan keyin beshdan ichib olaman deb shunday beshikning oldiga borsam ko'karib yotganimda ko'rib yomon holatga tushib qolganman men. Joni uzilgan yo'q edi. Shunday ko'karib qoldi. Og'zi yopilib qoldi. Og'zini qoshiq olib kel dedim. Qizim qoshiq olib keldi. Shunday og'zini ochib tili qaytib ketganda tilini tortib ana qilib oldim. Bir nafas olib shunday ketib qoldi-da. Shunday yechib olib qo'limga olib shuncha ana qildim, nima qilishimni bilmay qoldim. Keyin bir nafasdan ketgandan keyin jinni bo'lib qolganman-da shunday. Masa qiynalganman men o'sha paytlar. Qayta-qayta ko'rish. Uni xohlaganman men o'shanda. Qizimni qabrga borganman. Borib yig'lab. Meni kechir qizim. Men seni hayotda olib qola olmadim deganman. Bu ayolni hayotida ro'y beradigan eng mudhish voqealardan bittasi. Chunki biz farzandli bo'lganimizda borimizni farzandimizga beramiz va agarda o'zimizni uni qandaydir kasalligida yoki xudo ko'rsatmasin o'limida ayblasak, bu juda ham qiyin psixologik
travma hisoblanadi. Keling, siz ishlagansiz, bizni qahramonimiz bilan suhbatimizni siz davom ettirsangiz. Bular asosan xohladilarki, mana shu o'tmishdagi qiyinchiliklarni unutib, kelajakda farzandlari uchun, tirik qolgan ikkita qizlari uchun kuchli bo'lishni. Ya'ni orzu qilgan maqsadlari tikuvchilik. Juda ham xohlar ekanlar tikuvchi bo'lishi. Bizga birinchi dastlabki ahvollarini sal yaxshilash uchun men bular bilan ozgina bitta ikkita mashqlar berdim, amaliy mashqlar. O'shandan keyin ham ancha o'zingizga kelib, o'zlarini bosib, ancha xotirjam bo'ldilar. Va bugun asosiy yana 3ta tavsiyamni berishim kerak. Bu tavsiyalar nimalardan iborat? Bu tavsiyalar eng birinchi navbatda bularda o'zlarida odamni ichki kuchi uyg'onishi uchun yaxshi kayfiyatda yurish kerak. Ya'ni pozitivda. Lekin hayotda qiyinchilik ko'p ko'rgan odamlarga buni talab qilish unchalik samara bermaydi. Ya'ni miya o'rganib qolgan yomon narsalar haqida o'ylashga, o'ziga ishonch past, постоянно shunchada aylanaveradi. Bizi diqqatimizni ijobiyga o'tkazish uchun eng birinchi navbatda oddiygina tanani boshqarishdan boshlaymiz. Ya'ni tanani xotirjam tutish, qaddi-qomatni mana hozirni o'zda qilib ko'ring. Yelkalaringizni ko'taring, salgina. Aha. Yuzlaringizni to'g'rilang. Tasavvur qiling, hammasi joyida. Tabassum qiling, nafas oling. Chuqur nafas oling, nafasingizni ushlab qo'yib yuboring. Yana oling, qo'yib yuboring. Aha, endi yelkalaringizni orqaga qiling. Endi bo'shashtiring. Dahaningizni ko'taringda sal o'zingizga xotirjam nafas bering. Mana shunday holatda turganda bizning tanamiz gormonlar ishlab chiqaradi, ya'ni maxsus gormonlarga bog'liq. Bu holatda xotirjamlik, serotonin, dopamin gormonlari chiqishni boshlaydi va ular insonga xotirjamlik, ichida o'ziga bo'lgan ishonch paydo bo'lishiga yordam beradi. Baxt gormonlari. Ha. Fikrni boshqarish qiyin. Fikrni boshqarish yaxshi albatta, lekin juda ham qurbon holatdagi odamga boshqarish qiyin. Shuning uchun eng oson qadam bu tanani boshqarish. Tanani ko'tarish mumkin, sayr qilgan olib chiqish mumkin, tanani bo'shashtirish mumkin, yuzni to'g'rilash mumkin. Juda ham bo'lmasa, hech bo'lmasa markerni tishlab, lablarni ko'tarish mumkin. Bizning miyamiz haqiqiy emotsiya bilan sun'iy emotsiyani farqiga bormas ekan. Yurakdan tabassum qilasizmi yoki sun'iy qitirasizmi? Bizning miyamiz o'sha gormonni beraverar ekan. Maqsad shunaqa. Demak, bularga vazifa kun davomida kula olmasalar, hech bo'lmaganda markerni tishlab yurishni tavsiya qildim. Sababi, mana mushaklar mana bunday holatda bo'lganda, bizda butunlay boshqa gormonlar chiqadi va ular bizga kuch, o'zimizga bo'lgan ishonch beradi. Misol uchun xohlaganingizni sinab ko'ring, odam qaddi-qomatini buklab, ko'zlarini nursiz o'tirganda boshqacha ta'sir qiladi fikrlar va ko'tarib, ko'zlarini chaqnatib mundoq qaraganda xuddi o'sha gaplar boshqacha ta'sir. Lekin biz bu yerga qahramonlarimizni taklif qilganimizda bu studiyadan sun'iy emas, chin dildan tabassum qilishlarini istaymiz. Boshida shunday bo'ladi. Aha. Keyin bu miyada ko'nikish paydo bo'lgandan keyin mushaklarda bu tabiiyga aylanadi. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, yoshligimizda qoshiqni mundoq ushlaymiz, lekin mana mundoq ushlash to'g'ri. Bu jarayon boshida sun'iy bo'ladi. Qoshiqni ushlatadi oyimiz, majburlaydi, bu noqulaylik tug'diradi. Lekin keyinchalik bu avtomatlashadi va biznikiga aylanadi. Xuddi shu jarayon bu yerda ham. Inson doim shikoyat qilishga, yomon narsa haqida o'ylashga, yuz ifodasini tund, bechora ahvolda olib yurishga o'rganib qoladi. Mana shu ko'nikmadan osongina eng samarali yo'li mana shunday boshida majburiy qilish. Xuddi qoshiq o'rgangandek yoki harflarni yozganda eslaysizlarmi? Boshda palochkalar yozamiz, keyin ilmoqchalar, hozir avtomatika. Xo'p, gapingizni bo'ldim. Men Naziraxonga murojaat qilmoqchiman. Nazira, mana hozir qahramonimizning hikoyasini eshitdik. Menda endi qisman eshitdik, chunki bu yoqda hali hikoyamiz davomi bor. Meni o'ylantirayotgan narsa, xo'p, farzandingizdan ayrilibsiz. Bu juda ham fojia ayol kishi uchun, Nigoraxon aytib o'tdilar. Hozir meni qiziqtirayotgan narsa, xo'p, o'sha turmush o'rtog'ingiz haqida kamroq ma'lumot kelganmandek, nimaga ajrashdingiz? Turmush o'rtog'im ko'p ichkilikka berilib ketganda ichadi. Xo'p, ichar ekan, baribir erni er qiladigan ham ayol, qaro yer qiladigan ham ayol deb bekorga aytilmaganda endi. Men shunaqa ayollarni bilaman-da, Nigoraxon. Bir 20 yil mana shu illat bilan kurashib kelishgan, ya'ni turmush o'rtoqlari o'sha ichkilikka berilgan, lekin juda ham qiyinchiliklar bo'lgan, janjallar bo'lgan, lekin 20 yil sabr qilganlarda va ana shu narsadan erlarini olib chiqib keta olganlar.
bu ham ayolni matonati. Harakat, ko'p harakat qilganman 12 yil davomida-da. Men dedim, mehr ham berganman, yaxshi ham gapirganman. O'zgartirishim uchun menga kiyimlar olib ber, meni chiroyli qilib olib yurishing uchun deganda o'zim sizga turmush o'rtog'ingiz menga kiyimlar olib ber degan. Demak, siz uni ta'minlab kelganmisiz uni oldin? Haqiqatan. Nega? O'zim bozorga savdo qilardim, hulmiyva sotardim, o'zimizda surxondaryoda. Kechirasizlar, ba'zi ayollarimiz bugungi kunda aynan mana shu narsaga erkaklarni o'rganib qolishlariga aynan o'zlari sababchi bo'lishyapti-da. Nafaqat ma'naviy, balki moddiy taraflama ham qo'llab-quvvatlaymiz, boshimizga olib chiqib o'tkazib qo'yamiz. Ular qiladigan ishni o'zimiz bajarishga o'rganib qoldik. Va bu noto'g'ri. Bu noto'g'ri. Ma'lum ma'noda noto'g'ri. Bu noto'g'ri. To'g'ri, masalan, bitta narsa bor-da, kuchli ayollar yo'q. Kuchli bo'lishga majburlari bor deyiladi. Mana shu energiyangizni turmush o'rtog'ingizni ijobiylashishiga sarflaganingizda balki siz hozir bu yerda o'tirmagan bo'lardingiz. Juda ham to'g'ri, chunki Nazirxon, aynan shu maqsadda biz maqsad qo'ydikki, eng avvalo o'zingizni holatga keltirib oling. Ya'ni o'ziga ishonchi yuqori bo'lgan, o'zini baxtli his qilgan, xotirjam, quvnoq ayol turmush o'rtog'ini tezroq tarbiyalaydi. Va biz diqqatni ko'proq mana shu o'zlariga qaratishga harakat qildik. Men kechirasizlar, men buni bekorga aytmadim. Eram bekorga ichmaydi-da. Endi to'g'ri, bekorga ichadiganlar ham bordir. Lekin uyidan ko'ngli to'lmasa, ayolidan ko'ngli to'lmasa, chunki biz masalani boshqa tomonni ham qarashimiz kerak-da. Faqat erkak yaxshi yoki faqat ayol yaxshi yoki u yomon bu yomon emas. Men o'shani bilish uchun shu savolni bergandim. Balki sizda ham kamchilik bordir. Bilmadim. Mana bozorga chiqdim deyapsiz, uy ishlarida yaxshi mastersiz, pishiruvni yaxshi qila olmassiz. Muomala, muomalani bilmassiz, eringizni ko'nglini olmassiz, qaynaqaynata degan masalalar bor. Masalan, nima desa aytganini qilaman, lekin sharoitimiz to'g'ri kelmay, majbur bo'lganman ishga chiqishga. Masalan, kelin bo'lib tushganimga 1 oy bo'lgan, qaynonam bechara eringizga qarab turmangda, siz ham bironta ishga chiqing deganda menga aytgandi xo'jayinim. Uyga o'tirasan, men top kelganimga qanot qilasan degan deganimda yo'q, bizda unaqa emas, bizda munaqqasiga o'ynaydi. Erizam top keladi, kelin bo'lib tushgan oilalarida tarbiya boshqacha bo'lgan. Aslini olganda biz ayollarni aybimiz shundan iboratki, erimizni topganiga qanoat qilmasdan, endi to'g'ri, topishni ham har xil darajasi bor. Bu degani ishlashimiz kerak emas degani emas, lekin ba'zi hollarda erkaklarni o'zimiz erkalatib Adajonis, maziz bo'lmayotgan bo'lsa uyda o'tira qoling. Bugun yaxshi film bo'lyapti, divanda cho'zilib maza qilib o'shani tomosha qiling. Ishlab nima qilasiz? O'zim boraman, o'zim ko'ynak tikaman, o'zim sotib kelaman deb, shundan ham huzur olaman. Undan keyin uyga kelib ovqatni ham qilaman, kirni ham yuvaman. Shunday yashagansiz va shunga ularni o'rgatib qo'ygansiz. Chunki pastga tushib ketayotgan odamni hech kim ko'targisi kelmaydi. Battar qancha mas'uliyatni yelkasiga olsa ayol kishi, erkak shuncha zaiflashib boraveradi. Nega? Nega shunaqa qilasizlar? Bilasiz, men Naziraning fikrlariga qarshilik bildirmoqchi edim. Siz aytdingizki, erkak kishini qaro yer qiladigan ham ayol bu juda ham eskidan bor maqolda. To'g'ri, to'g'ri, lekin biz hozir shu yerda o'tirib, bu qahramonimiz bilan psixologimiz ham nima uchun ishlab kelayotganiga nazar tashlashimiz kerak. Nega? Bu inson o'zini sevishi uchun, to'g'rimi? Qurbon holatida qutib qolganlar. Qurbon holatidan chiqib, o'zini sevishi kerak, to'g'rimi? Mualliflikka o'tish deb atamiz. Lekin hayotlarida turmush o'rtoqlari ichkilikka berilgan ekanlar. Nega bular chidab o'tirishlari kerak? Ikkita pozitsiya bor bu hayotda, meni fikrim bo'yicha bu ichkilik va giyohvandlik. Ikkita shu pozitsiya bilan yashab kelayotgan turmush o'rtoq bilan yashash kerak emas, qochish kerak. Bular juda ham to'g'ri qilganlar. Endi hozir mana shunaqa qochish kerak desak, bizga juda ko'plab turmushlar nega ketishiga sabab bo'lib qolamiz. Bu pozitsiyasini ayol hayotga mas'uliyatni o'ziga olsa, bu meni hayotim. Men o'zgartira olaman. Men shuni to'g'rilay olaman desa, maxsus metodikalar bor. 20 yillik 20 yil bag'ishlash insonga. Endi yo'q, biz bitta narsani esimizdan chiqarmasligimiz kerak-da. Men menimcha shunchalik o'zimni yaxshi ko'ramanki, bunaqa pozitsiyalarni qabul qila olmayman. Ayol kishining makri 40 tuyaga donoligi deb atasak, 40 tuyaga yuk bo'ladi deyiladi. Endi bu yerda makr degani bu aniqa xiyla nayrang emas, ya'ni salbiy ma'noda emas, buni ijobiylashtirib turib juda to'g'ri aytdingiz. Donoligi deb oladigan bo'lsak, bizga ayollarning qo'lidan juda ko'p ishlar keladi. Ayolning donoligi aqli emas,
aqlli ayol doim erini nohaqligini isbotlaydi. Dono ayol esa erini o'zidan ustun qo'yib turib, unga ruxsat beradi taxtda o'tirishga. Unga ruxsat beradi oilani boshlig'i bo'lishga. To'g'ri, mana boshidadek, bular aytdilarki, nimadan boshlashni bilmayapman deganlar. Vaholanki siz ilmiy ish haqida gapirmayapsiz, odatda hunar haqida gapiryapsiz. Bizning birinchi vazifam bo'ldiki bularga. Masalan, bitta mahallada kamida nima deydi, bitta bo'lsa ham chevar bo'lishi mumkin-ku, to'g'rimi? Agar ular siz oilaviy ahvolingizni tushuntirganingizda, ular siz shogirdlikka olib, qanaqadir ma'lum ma'noda ma'lum bosqichgacha o'rgatsalar bo'lardi-ku. Inson nima qiynayotgani haqida emas, nima xohlash haqida o'ylasa, yechimni topishni boshlaydi. Qizlajonlar, hozir yana bir bor e'tiboringizni ekranga qaratmoqchiman. Keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Juda ham qizg'in suhbat bo'lyapti, menga yoqyapti. Marhamat. Street holatga ko'p chiqib qolardim-da. Ko'p o'ylardim men shu qizimni, ko'p qiynaldim-da. Keyin uydagilar, xo'jayinim ham ammalari ham, boshqalari ham hammasi endi bo'ldi, bir ish pishga olning, ishga chiqasmi, bir uno qiling degan, keyin stoloviyaga ishga qo'ygandi, ishga chiqib ketdim-da. Ikkinchi katta ko'rgan zarbam o'sha qizimdan keyin, shu stoloviyaga ishlab yurganimdan keyin erim bir marta urib ko'chaga quvib haydab yorgandan keyin ajrashib ketganman. Ajrashib ketganimda 2 yil ajrashib yurganimdan keyin yarashgan yilim Yangi yil kecha meni erim soat 2 mida 1 mida ichib olib meni uydan chiqib ket, yashamayman men sen bilan deb shunday urgan, bel bilan boshimga urgandan keyin o'zimni bilmagan bo'lib qolganmanda. Keyin ovsinim kelib skor chaqirib, tez yordamga olib borib, men pashti borku bir kecha o'zimga kelmaganmanda. O'shanda men qattiq zarba olganman. O'shanda kechira olmagandim, lekin onamni gaplarini eshitib, onamni so'ziga ana qilib, mayli deb kechirganmanda. Yana qaytib yarashdim. Qizimning maktabiga chiqishi uchun yarashganman. Hozir Toshkentda yashayapman. Non topolmay qolgan kunlarim ham bo'lganda, ishlamagan kunim, o'zim ishlamagan kunim erimga ishlab keyin pul top, keyin non op keyin deganimda non topolmay qolgan kunlarimiz ham bo'lgan. Qizlarim oyim uydida, stoloviyada pasida yuvishga ishlayapman. Eng katta muammolarimizdan biri o'zimizga ishonmaganimiz. Qaytdim, yana qaytdim, bolam uchun qaytdim, onam uchun qaytdim. Chunki odam o'ziga o'zi ishonmaydi. Bolamni boqa olmayman deydi. Yolg'iz qolib ketaman. Ayol sifatida boshqa hech kimga kerak emas bo'laman degan narsalarni o'ziga singdirib, ichki holati shularga qarshi bo'lib tursa ham borib yana yashaydi o'sha ichadigan, o'sha uradigan erlari bilan. Keyin yig'laymiz, keyin yordam so'raymiz. Lekin buni hammasi sizning farzandlaringizda aks etishini tushunmaysiz. Chunki yillar o'tgandan keyin ular ham yig'laydi. Meni otam onamni xafa qilgan, otamdan noroziman deydi. Onam jabr deydi bo'lgan, siqilgan, kurashmagan, onamdan ham xafaman deydi. Menimcha hech bo'lmasa farzandlar uchun odam kurashishi kerak. O'zi turmush o'rtog'ingiz boshdan boshlab ichganmilar yoki keyinchalik bir tashvishlardan keyin ichishga boshlaganmi? Men ichib kelardi. Qaynonamga aytganman, nimaga bunday ko'p ichadi desam, endi nasibsa o'zingiz yo'lga savolasiz shoxsanam deb ona qilganda, lekin men astoydil kurashganman. Tuyniga qarab. Onam charchagan ekanlar-da o'g'ildan. Mana hozir stress deyaptilar-da. To'g'risini aytsam, mana tushuncham bo'yicha mana shu so'z noshukurlik deb aytiladi-da. Endi kimdir aytishi mumkin, nimaga shukr qilinadi? Lekin shukrni ortidan kelgan mevalarni agar anglab yetganimizda biz faqat shukr qilar edik-da. Siz nafaqat bu yerda turmush o'rtoqsiz. Siz bu yerda ikkita farzandni onasi bo'lib o'tiribsiz. Mana shuni nafaqat bu yerda hamma joyda esdan chiqarishingiz kerak emas. Ularni hayotlarini hozir siz ajrashishingiz yoki ajrashmaslik kerak deb o'zingizga olish bu juda ham o'zlari qabul qilishlari kerak. Biz bu masalaga tegishmadik. Tegish kerak emas, lekin mana psixolog sifatida siz aytingchi, inson o'zini sevsa, u o'ziga jabr berishga ruxsat beradimi kimgadir? Eng avvalo shuni aytayki, hayotda mualliflik, ya'ni o'zimni hayotimga o'zim mas'ulman degan ayol atrofida, hayotida hech qachon bunday vaziyat bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Toshkentga kelishdan qanaqa maqsadingiz bor edi?
Toshkentga kelishga faqat oldinga intilib, faqat oldindan maqsad kutib yashashni xohlaganman. Demak, siz tushundingiz, poyoniga yetib kelganingiz va harakat qilishingiz kerakligini, to'g'rimi? Haqiqatan ham. Qarang, shuncha yil kerak bo'ldi sizga qiynalib, yig'lab, qurbon bo'lib, nolib yashashga. Va mana shu oxirgi kuchli kaltak sizga mana shu kuchni berdi. Kuchni berdi. Haqiqatan ham. Juda ham ko'p ayollar hayotda bo'lgan qiyinchiliklardan nolaydilar. Bu yaxshilik emas, baxtsizman deydilar. Lekin bilishmaydiki, mana shu har bitta hayotdagi zarba bizni yana ham kuchliroq, chidamliroq, qanaqadir harakatlarimizni tezroq qilishiga turtki bo'ladi. Keyinchalik hayotingizdagi tub burilish aynan eng og'ir kuningizdan boshlangan bo'ladi. Ajab emas, sizni ham mana shu kaltak yegan kuningiz, qo'l siltab hayotdan butunlay sovib chiqib ketgan kuningiz sizni chiroyli kelajagingiz uchun qanaqadir zamin bo'lgan bo'lsa. To'g'rimi? Men ham shu yerga maqsad qilib kelganman. Mana ishlab pullarimni tashlab boryapman, Xudoga shukr. Shu ana qovasam, o'zim tiklab olsam, bitta mashina olib, onamni uyigami, yo kvartira olib, kvartiragami chiqib kelsam, o'shanga bitta mashinada biz ham ishlab işte yürütüp alıp, keyin qo'l mashina yana yoniga qo'l mashina olib, ikkita bo'lsa ham oldimga o'rgatishga odam olib, işte boshlab olmoqchimanda. Demak, siz tushundingiz, shu bugungi qilayotgan ishingiz bu shunchaki kelajak uchun emas, bugungi tirikchilik uchun. Mazni tushunaman. Bu tirikchilik bo'yinga tushgan ayol kishiga juda ham og'ir, tirikchilik, bolalarni voyo boqish, umuman moddiy tarafdan oilani ta'minlash bu erkaklarning ishi. Haqiqatan ham. Majbur bo'lgan ayollar shunchalik farzandlari uchun jon kuydirib, mehnat qilib, og'ir ishlarga borib, o'zini o'tga cho'qqa urishadi. Faqat siz bugun tushunishingizni xohlardim. Mana bu qilayotgan ishingiz faqat buguningizni ta'minlaydi. Ya'ni kelajagingiz uchun bugun emas, oldinga intilib, maqsadingiz uchun nimadir boshqa narsa qilishingiz kerak, to'g'rimi? Men shunchalar orzu qilamanda. Men shu ishimning masalan mashina olib, mana qilsam, menday bo'lib hech kim qiynalmasin deymanda. Masalan, o'qimagan ayollar ham bor-da. Ko'p. O'qimay turmush qurib ketgan ayollar ham bor. O'shalar ham uyda qiynalib o'tirmasin deymanda. Mana biz masalan men masalan ana qilsam menga o'xshagan insonlar masalan tikuvchilikni o'rgatsa, uyda ham tikuvchilik qilib, o'zlarining kiyimlarini o'zlari tikib, masalan tikuvchilarga olib bormasdan ham o'zlari tiksa, ham qizlari ham o'rganadi. Buni uchun nima kerak ayollarga? Ayollarga nima bo'lish kerak ayollarga? Harakat kerak. Harakat. Harakat kerak. Demak, yig'lab o'tirish, nolish, boyatdan beri erta qo'liga ham qarab o'tirmas kerak, da? Nolish, hayotdan nolish, taqdirdan nolish, qaynonadan nolish, qo'ni-qo'shnidan, sharoitdan nolish ham kerak qo'lidan keladi. Va shikoyat qilib yashash bu qurbon toifasida yashaydigan odamlarning asosiy ko'rsatkichi. Haqiqatan ham. Inson qachonki harakatga tushsa, ya'ni hissiyotlar emas, quruq gaplar emas, nimalarnidir yozib osmonlarga chiqarib yuborish emas. Oddiy harakat qilishni boshlasa, hayot o'zgaradi. Ya'ni muallif 12-ga kirgan qizimga ham ana shuni aytganmanda, qizim, dadang shunday bo'lsa ham mayli, lekin sen faqat oldinga intil deganmanda. Hozir nimalar qilyapsiz shu oldinga intilish uchun? Keling, bugundan gaplashamiz. Siz o'zingiz mana. O'zimgami? Maqsadingiz bor ekan. Shu maqsadingizga erishish uchun nimalar qilyapsiz? Men mana ishlab, ro'zg'orimga, balalarimga pul jo'natganimdan tashqari o'zim mashinaga pul yig'yapman. Yig'yapsiz. Ya'ni kundalik maqsadingiz uchun har kuni nimadir qilasiz. Yana nimalar qilishingiz mumkin, lekin qilmayapsiz ulushlar ishlarini. O'ylab ko'ring. Nimalar qilishingiz mumkin maqsadingizga tezroq erishish uchun, lekin nima uchundir qilmayapsiz? O'ylab ko'ring. O'ylab ko'rsam, yana bolalarimga mehr bera olmayapman. Mehr berish bu albatta kerakli. Sizni hozir maqsadingiz haqida gaplashyapmiz. Maqsadingiz kelajakda qanaqadir ish korxonasi ochib, rahbar bo'lish, tikish, chevar bo'lish. Mana shu maqsadingizga erishish uchun nimalar qilishingiz kerak yoki qilishingiz mumkin, lekin qilmayapsiz. Men maqsadim mana shu mashina olsam, mashina olganimdan keyin shu mashina olish uchun yana nimalar qilishingiz mumkin? Korxonalarga borib ishlab bo'lsa ham,
o'shalarni o'rganib. Demak, hozir siz maqsadli sari tezroq erish uchun tayyor korxonalar bor, mana Toshkent shahrida juda ko'p ekan. O'sha yerga ishingizni taklif qilib va chevarchilik sohasiga o'tib, ishni mukammal o'rganib, katta tikuvchi bo'lib, yaxshi o'rgatib borib, o'zim ustimda ishlab borib, keyin u yerdagilarga ham o'rgatmoqchimanda. Endi qarang, demak shuni qilishingiz mumkin, lekin qilmayapsiz. Tushunyapsizmi? Nima sizni to'sib turibdi shu ishlarni qilishga? Masalan uchun bir kuningizni ajratib, har xil sexlarga, tikuv korxonalariga, fabrikalarga borib, ishingizni taklif qilsangiz. Men ish hamma joyda e'lon ko'rasiz. Tikuvchilarni ishga olamiz, tikuvchilarni ishga olamiz. Shunga taklif qilishingiz mumkinmi o'zingizni? Haqiqatan. Shunda, demak siz mana bu kuni bilan sovuqda idish yuvishdan kundalik sizni hozir vaqtingizni o'g'irlab qo'yotgan, kuchingizni evaziga pul mablag' olayotgan ishingizdan qutulib, maqsadingizga tezroq eltadigan ishni topishingiz mumkinmi? Shu haqida o'ylaganmisiz? O'shanday anoda o'ylaganman ekan, o'shanday ishga kirsam. Demak, nimadan nima qilishimiz mumkin? Birinchi harakatimiz Birinchi harakatimiz intilishimiz. Birinchi qo'yadigan qadamimiz ayting. Konkret qadamingiz ayting. Konkret qadammi? Konkret qadam o'sha joyga borib, ertaga, mana ertaga yoki bugun borib o'sha yerga murojaat qilmoqchiman. O'sha qayerda ishchilar olamiz degan, chevarlar olamiz degan e'lonlarni ko'rasiz. Har qadamda men ko'raman. Menim ko'p ko'raman-da, lekin shungacha jur'at qilmagansiz. Jur'at qilmaganman-da, lekin qilishga niyat qilganman. Niyat qilgan odam o'tiraveradi. Toki niyat bor ekan, qo'rquv, ikkilanish orqaga suraveradi. Mana buni amalga oshirish uchun turib, o'shani bajarish kerak. Bo'lishi mumkin, 5 ta joydan sizga yo'q deyshadi. Lekin 6 sizni ishga olishadi, to'g'rimi? Haqiqatan ham. Siz birinchidan o'zingiz xohlagan ish bilan shug'ullanasiz. Odam xohlagan ish bilan shug'ullansa, o'chi o'sishi, mazza qilishi juda ham tez bo'ladi. Qurbon odam tushkunlikka tushadi, yig'laydi, siqtiydi, kurashmaydi, sababni atrofdagilarga tashlaydi-da o'tiraveradi. Lekin shundan mazza qiladi. Muallif odam nima qilishim mumkin deydi, mas'uliyatni bo'yniga oladi, bunaqasiga harakat qilib ko'radi, natija yoqmadi. Boshqachasiga harakat qilib ko'radi, natija yoqmadi. Yana va qachondir nimagadir albatta erishadi. Ya'ni o'tirib, uni переживать qilib, yig'lab siqtash emotsiyalar befoyda. Xo'p, hozir biz nima bilan yordam berishimiz mumkin? Mana hozir yig'lab siqtash yordam bermaydi, deyapsiz. Bularga men birinchi aytdim, bir hafta davomida shikoyat qilishni to'xtatasiz, eng birinchi. Umuman olganda. Umuman havoga, ob-havoga, qo'ni-qo'shniga hayotga hamma narsadan shikoyat to'xtash kerak. Bu bir. Ikkinchisi, nimadan qutulmoqchiman emas, nima xohlayman savolini bering. Nima xohlaysiz? Bular bilan biz aniq qildik. Xo'p. Mashinka olib, kelajakda tikuv sexi ochishni xohlaysiz. O'zlaridan so'raylik, nima xohlaysiz? Siz qo'lingizda hunaringiz bor. Ozmi, ko'pmi tikishni bilasiz, chunki ko'ylaklar tikib sotganman, deyapsiz. Demak, tikishni biladigan odam sekin astalik bilan, hattoki hozir internet rivojlangan davrda xohish bo'lsa bo'ldi, odam shunday YouTube'ni yoqadi, kerakli kurslarni ochadi va sekin astalik bilan o'rganaveradi. Sizga nima xalaqit beryapti? Ozgina imkoniyatim yetmagan uchun. Именно o'sha mashinkalar yo'q. Shuning uchun biz qanday qaror qildik? Birinchi qadamimiz nimadan iborat bo'ldi? Birinchi qadamimiz nasib bo'lsa tikuvxonalar bilan gaplashib, o'sha yerga ishlab o'rganib, o'shandan mashinkalarga yaxshi berilib, qiziqib ko'rib. Ya'ni bularda maqsad bor, lekin hozir idish yuvish bilan bandlarda maqsad qolib ketadi. Men imkoningiz bo'lmasa, nima qilishingiz mumkin dedik, ikkalamiz birgalashib o'yladik-da, tayyor tikuv sexlariga yollanma ishchi bo'lib, birinchi qadam qo'yishlari kerak. Malaka oshadi, o'sha muhitda bo'ladilar, o'zlarini ko'rsatsalar, balkim sex boshlig'i bo'larlar va sekin-asta maqsadlari sari qadam qo'yadilar. Ya'ni harakat, harakat va harakat. Demak, boshqa ish bilan shug'ullanmasdan aynan tikuvchilik yo'nalishida ishlab, maqsad sari olib boradigan yo'l bilan. O, tikuvchilik bilan shug'ullanib, o'sha tikuv mashinasiga mablag' to'plab, uni sotib olgandan keyin o'zlariga o'zlari ishlashlari mumkin. Xo'p, buning uchun ham bizning yordamimiz kerak bo'ladi. Ya, biz qo'limizdan kelgan yordamni ko'rsatamiz, lekin eng avvalo tikuv mashinkasidan ham ko'ra sizga hozir ruhiy xotirjamlik yetishmayapti deb o'ylayman. Endi psixolog nima deydilar bilmayman. Ruhiy xotirjamlik agar bular ish bilan band bo'lsalar,
masalan, hammasi ketadi. Maqsad bilan, odam kuni bilan o'sha ishdan zavq olsa, o'zi yoqtirgan ishga qadam qo'yayotganini, haqiqatdan maqsad sari nimadir qilayotganini his qilsa, bu narsa tabiiy jarayonga aylanadi. Ya'ni o'tirib olib, men xotirjamman deb turib harakat bo'lmasa, bo'lmaydi. Harakat jarayonida hammasi bo'ladi. O'zlardan xos so'raylik, nima qilsiz, o'zingizdan ko'nglingiz to'ladi. Men o'tgan safargi bu kishi bilan uchrashuvimizdan keyin men ikki joyga bordim. Urg'izor va Chilonzorga bordim, kuxonalarga-da. Endi bu yerda sharoitim ana bo'lmagan uchun ham o'rganib, ham ishlamoqchiman dedim. 1 million bir joydagi 1 million dedi. Ikkinchi joydagi 1 million 500 qilib beramiz. Hozir qo'lingizdan tikish keladimi? Ham o'rgangincha, ham o'rgangansiz, ham shogirdlikka olarkandi va ish ham berar ekan. Ham ish berar ekan. Shunaqa joylar bor. Xo'p, bu to'g'ri kelmadimi sizga? Menga sal mablag'i kamroq bo'lgan uchun, lekin o'rta hunar o'rganyapsiz-ku. Bu yerda menga sharoitimga ham kerak bo'lgan uchun endi bu kishilar bilan maslahat qilmoqchiman. Men bularni o'ylab bir tikuv sexi tanishimiz bilan gaplashdim. Ularda 3 mahalli sig'ovqat, yotoq, oyligi 1 million 800 ming shunaqa bir korxona bor. Bularga telefonlarini berdim. Mana bugun borib, ertaga gaplashib keladilar. Sizga katta rahmat, chunki menimcha bu eng katta bergan yordamlarimizdan biri bo'ladi. Siz nafaqat psixolog sifatida, yana qarang, ish ham topib beryapsiz bugungi qahramonimizga. Men amaliyotchiman va meni yo'nalishim sizni o'tmishdagi og'riqlaringizni kovlab, sizni dardlaringizni kovlab yig'latish emas. Meni maqsadim sizdagi kuchni topib, nima xohlayotgan maqsadingizni top. Mana shu maqsad sari kuchingizga tayantirib, maqsadingizga olib borish. O'tmish o'tib ketdi. Nima bo'lgan bo'lsa, hayotingizda nima bo'lgan bo'lsa, yaxshimi, yomonmi o'tib ketdi. Endi uni kavlashtiramizmi, kavlashtirmaymizmi? Unga vaqt ketkazgandan ko'ra, biz siz bilan mana bu nuqtadan kelajakdagi nuqtamizga borganimiz afzalroq deb bilaman. Haqiqatan. Siz nima deysiz? Men ham shu fikrdaman. Endi qarang. Siz mana shu qisqagina masofani tezroq o'tishingiz uchun men sizga hozir bitta narsa taklif qilaman. Mana bu varoqni oldik. Mana qarang. Tasavvur qiling, mana bu sizni umringiz. Mana tasavvur qiling. Xo'p. Mana. Qarang. Raqamlar qo'yib chiqamiz mana. Ya'ni 0 da bu tug'ildingiz. I taxminan keling, necha yosh yashashni orzu qilamiz? Bilmadim, endi 70 kammi, 80 kammi. Keling, 110 yosh. Bo'ladimi? 110 yosh. Demak, buni o'rtasi 60 yoshga to'g'ri keladi. To'g'rimi? Mana bu o'rtasi 60 yosh. Siz hozir necha yoshdasiz? 40 yoshdaman. Aha, 40 yosh. Demak, 40 yosh taxminan mana bu yerga to'g'ri keladi. To'g'rimi? Mana 40 qarang. Endi qarang, men bo'lib chiqaman. 40 yosh, mana bu 50 yosh, 60, 70, 80, 90, 100 va 110 yosh. Siz mana bu 40 yosh umrini yashab bo'ldingiz, to'g'rimi? Mana shuni hozir o'zingiz yirtib tashlang. Yaxshi. Inson necha yoshgacha aktiv ishlab o'zini o'stira oladi? Necha yoshdan keyin dam olish kerak deb o'ylaysiz? Men o'ylashimcha 70 yoshlarga deb o'ylaymanda. Demak, 70 yoshdan bu yog'ini ham nima qilamiz? Yirtib tashlaymiz. Yirtib tashlamaylik, keling buklab qo'yamiz. Buklab qo'yamiz. Mana. Sizda orzularingizni amalga oshirish uchun qancha vaqt qoldi? Mana o'zingiz ko'ring. Avvalgi qog'oz qancha edi? Qancha qoldi? Ko'rdingizmi? Qanchagina joy qoldi? Bunda biz o'ylaymiz, umrim hali uzoq. Hamma narsa gulguraman deb. Lekin inson yildan yiliga yoshi katta bo'lgan sari bu tabiiy holda qariydi, kuch-quvvatdan qoladi va avvalgi g'ayrat bo'lmaydi. Haqiqatan. Shuning uchun umrim uzoq, ilohim uzoq bo'lsin. Lekin buni mana siz aytdingiz, 70 yoshdan uyog'iga mehnatga yaramayman deb. Demak, 40 yoshini yashab bo'ldingiz. 70 yoshdan uyog'iga yaramasiz. Sizda qancha vaqt qoladi? Mana shunchagina. Mana shunchagina. Ko'pmi bu, ozmi? Ozda. Oz. Demak, nima qilish kerak shu qisqagina, ozgina vaqt ichida? Qisqagina, ozgina vaqtda ham men
maqsadlarimga erishishim kerak. Kuch qayratni to'plab shu o'zimda insonlarga yordam tegishini xohlaymanda. Iloji davlatdagi maksimal harakat. Maksimal harakat qilib shu insonlarga menday qiynalgan insonlarga yordam qilmoqchiman. Keling, eng avvalo o'zingizga yordam qilaylik, keyin u yoqqa qochmaydi. Xo'p. Siz ko'rganmisiz samolyot uchayotganini bir ko'rganmisiz kinoda? Ko'rganman. Yerdan uzilayotgan paytda bor kuchini ishga solib, butun mosh bilan ishlaydi motorlari. Uzilib olguncha, ya'ni razgonda shunaqangi kuchli olish kerakki, uchib olgani. Uchib osmonga ko'tarilgandan keyin oyoqlarini yig'ishtirib, motorlarini keraksini o'chirib, tinch parvoz qilishni boshlaydi. Inson ham xuddi shunaqangi nimadir ish boshlayotganda, qanaqadir biznes boshlayotganda, umuman hayotini o'zgartirmoqchi bo'lsa, qisqa masofa ichida bor kuchidan, har bitta daqiqadan, har bitta vaqtdan unumli foydalanish kerak. Sizni har bir 24 soatni ichida har kuni maqsadingiz uchun nimalar qilayotganingizni daftar tutib yozib yurishingiz kerak. Sizni har bitta qilayotgan ishingiz, har bitta qo'ygan qadamingiz maqsad sari oborish kerak. Agar sizni maqsaddan chalg'itayaptimi, demak, maqsad yo'ldan chalg'idingiz. Siz sekinladingiz. Sizni vaqtingiz oz. Tushundingiz-a? Demak, nima qilamiz? Bundan bu yog'iga faqat olgan qilamiz. Bor kuchimiz bilan maksimum degani imkon boricha harakat qilamiz. Qo'lingizdan kelgancha harakat qilish kerak. Faqat o'tirib orzu qiling. O'tirib orzu qilish bu narsalarni yozish to'g'ri albatta. Lekin men realistman, ya'ni harakat bo'lmagan joyda natija bo'lmaydi. Men shunga ishonaman. Va men har bitta mijozimni natijagacha olib boraman. Sizdan ham shuni kutib qolaman. Quruq gap emas, konkret qadamlar kerak. Ana shunda hayot o'zgaradi. Sizning ham fikringizni eshitmoqchi edik, marhamat. Mana men bularni hayotlarini eshitdim. Endi hamma o'zini hayotini o'z yaxshi biladi. Biz bu yerda turib, bularga aytganimiz bilan bularni hayotlarida nima bo'lganini, har kun nima bo'lib o'tayotganini biz ko'rmaganmiz. Endi hozirgi holatlardan kelib chiqqan holda mana men onaman. Bolalar uchun yaxshi chiroyli, o'zlari uchun chiroyli hayotni xohlayaptilar, lekin bunga ozgina imkoniyat yetishmayapti. Harakat qilmoqchilar, harakatlari bor. Shuning uchun men ham texim bor. Bu yerga kelganim maqsadi agar xohlasalar, bemalol borib, tikuv teximizni ko'rib, ma'qul qilsalar, mashinkalar ham bor, tayyor. Faqat o'zlari borsalar bo'ldi. Ish qilib beramiz, oilalarni ham chiroyli qilib beramiz. Xuddi shu o'zingiz xohlayotgandek, ikkita farzandingizni borligini hisobga olgan holda. Rahmat sizga. Balkim kimdir hozir shu perdachani ko'rib shunchaki mashinka sovg'a qiladi. Balki shunday bo'lar. Qani endi shunchalar qilsam bularga atigi bitta mashinka kerak ekan. Shu bilan bolalarga qarab o'tirar ekan. Boshlanishiga, shu ish o'rganishiga borib texlada yoki kimdir qo'lda shogirdlik qilib, sal ishlarini yo'lga qo'yib olsalar, u yog'ini o'zlari uyda eplab ketsalar ham bo'ladi. Shoxsan ham hozir farzandlaringiz kim bilan? Farzandlarim onam bilan. Viloyatda. Onajonim qarayapti. Demak, agarda hozir hunaringizni mukammal o'rganib olsangiz, tikuv mashinkasini xarid qilsangiz, siz yana viloyatga borib, farzandlaringiz bilan birga yashaysiz yoki ularni olib kelmoqchimisiz? Yo'q, o'sha yerga borib, o'sha yerda davom ettirmoqchiman. O'sha yerdagilarga ham o'zimday qiynalgan oilalar ham bor. O'shandaylar yonimga olib yana mashinalar ko'paytirib, men umidlarman, mana shunday ayollarga kimdir yordam beradi. Chunki bu zanjir. O'zimday qiynalgan ayollarni olga intilishini xohlayman. Biz bu bizni eng oliy maqsadimiz, to'g'rimi? Ha, juda ham to'g'ri. Mana endi maqsad ham bor, xudo xolasa unga erishamiz. Lekin bugun sizning kayfiyatingizni ko'tarmoqchimiz. Ayanadan iltimos qilamiz. Siz bilan maxsus xonaga kirib, sizni chiroyli qilib yasantirib olib chiqadilar. Ayanaxon, marhamat. Taraflari juda ham ta'sirli bo'ldi men uchun. O'zimni tutib tura olmadim. Shunaqangi rahmim kelib ketdi. Bularni hayotini
tasavvur qildim o'zimda. Xudoga shukr, qo'limda ishim bor. Xudoga shukr, magazinim bor. Shu qahramonimizga mashinka podarka qilgim keldi, to'g'risi. Ko'nglimdan chiqdi. Qayta-qayta aytaman dedim, mikrofonim bo'ldi. Sizlar olqishlab qo'yilik. Xudo xolasa, ishingizni rivojini bersin. Farzandlaringizni hech qachon tashab qo'ymang. Eshitdim, farzandingiz bilan gaplashdingiz. Juda ham men sizga qayta-qayta aytdim. Farzandingiz unda xafa qilmang deb. Qiz bola ekan, baribir ular ertaga sizni ko'rib, o'sha narsani o'ziga oladi. Farzand hozir birosda ularda, menimcha, переходной возраст, o'shaning uchun shunaqa vaziyatlar bo'lib turibdi. O'smirlik davrida, to'g'ri, qiyin birovni qo'lida katta bo'lish. Siz poddержка qiling ularni. Siz motivatsiya bering qizlaringizga. Qizlaringiz sizni ko'rib, sizni mehringizni his qilsin. Xudo xolasa qaytib boring, qizlaringiz oldida bo'ling, har doim hech qachon tashib ketmay ularni. O'sha narsani xoladim o'zimdan. O'zimdan ich dilimdan xoladim o'sha. Ayananı men shunaqa bag'ri kengliklarini davom etmoqchiman. Men siz bilan yana 3-4 marta o'zim ishlashga tayyorman. Telefonim bilasiz va bolalaringiz bilan munosabatlar, turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlar, bularning hammasini siz bilan ishlaymiz. Rahmat. Bugungi ko'rsatuvni yakuni menga juda ham yoqyapti. Ayanichka, sizga, sizning Ayana Style do'koningizga minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki bugun nafaqat shohsanamni, balki meni ham chiroyli bo'lishim uchun harakat qildingiz. Sizga tashakkur, ishlaringizga omad tilayman. Buni ustiga shohsanamga o'zlari istagan tikuv mashinkasini sovg'a qilayotganingiz uchun chin dildan minnatdorchilik bildiraman. Xursand bo'lsalar bo'ldi. Xursandman. Xursand bo'lish. Men hurmat qilib, menga shu anoda mashinkani hadya qilgan bo'lsangiz, menga birni berganmisiz, Xudo sizga mingni bersin. Farzandlaringizning, oilangizning baxtiga, ona-otangizning, qaynona-qaynonangizning baxtiga doim omon bo'ling. Tashakkur. Qizlar, bugungi ko'rsatuvimiz juda ham yaxshi o'tdi. Qiziqarli, keskin o'tdi va eng asosiysi, ko'rsatuvni yakunida biz yechim ham topdik. Sizlarni yaxshi ko'raman. Bugun kelganingiz uchun katta rahmat. Azizlar, bu haftadan so'ng hammalaringizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmatlari chaqnab turgan. Mehribonlik. O'zgarishlaringiz, o'zingizni dadil tutishlaringiz, keyingi qadamlaringizni ishonch bilan bosishingiz mana shu bizga rahmatingiz bo'ladi. Maqsadingiz bor. Samo glavniy oldingizda maqsad bor sizda. Keling kelishib olamiz, bo'lmasa bir oydan keyin ular bilan yana bir bor ko'rishamiz, studiya ortida bo'lsa ham va hayotlaridagi o'zgarishlardan mamnun bo'lamiz degan umiddaman. Bir haftadan so'ng sizlar bilan yana bir bor ko'rishamiz. Sizlarni yaxshi ko'raman. Salomat bo'ling.